Endi aniq integralga ta'rif beramiz. Bizga y teng fx funksiya berilgan bo'lsin. Bu funksiya a b oraliqda uzluksiz bo'lsin va bu oraliqda manfi bo'lmasin. Ya'ni fx katta yoki teng 0 tengsizligi bajarilsin. Endi y teng fx funksiyasining grafigi bilan yuqoridan chegaralangan va quyidan esa a b kesma bilan chegaralangan, chapdan x barobar a to'g'ri chiziq bilan chegaralangan, o'ngdan x barobar b to'g'ri chiziq bilan chegaralangan quyidagi y chiziqli trapetsiyaning yuzini topish masalasini qaraymiz. Mana y chiziqli trapetsiyaning rangi yashil rangda ko'rsatilgan. Endi biz shu yuzani topish masalasini qaraymiz. Yana aytamiz, bu yuza, demak, bu soha yuqoridan fx funksiyasining grafigi bilan chegaralangan, chapdan a b kesma bilan chegaralangan, o'ngdan x barobar b to'g'ri chiziq, chapdan x barobar a to'g'ri chiziq bilan chegaralangan. Y chiziqli trapetsiyaning yuzini topish uchun a b kesmani n-ta bo'lakka bo'lamiz. Bu bo'laklarni x i minus 1, x i bilan belgilaymiz. Bu yerda i 1 dan n gacha. Rasmda a b oraliq 3 ta bo'lakka bo'lingan. Yana x0, x1, bu yerda x0 ni a ga teng, x1, x2 keyingi oraliq va 3-chi oraliq x2, x3. x3 b ga teng. Mana bu yerda x1 nuqta, x1 va x2 nuqtalar bu oraliqdan quyidagi tengsizlikni qanoatlantiruvchi qanoatlantiradigan qilib ixtiyoriy olinishi mumkin. Masalan, x1 a ga yaqinroq bo'lishi ham mumkin mana bunday ko'rinishda. Yoki x2 ham ixtiyoriy bo'lishi mumkin. Muhimi mana bu tengsizliklar bajarilsa bo'ldi. Demak, shu biz AB oraliqni bu yerda mana rasmda 3 ta oraliqqa ajratdik. Birinchisi x0 x1, ikkinchisi x1 x2, uchinchisi x2 x3. Xususan bu oraliqlarning uzunliklari teng bo'lishi ham mumkin. Birinchi oraliqning uzunligini delta x1 bilan belgilaymiz. Mana delta x1, ikkinchi oraliqni delta x2 bilan belgilaymiz. Uchinchi oraliqning uzunligini delta x3 bilan belgilaymiz. Ya'ni delta x1 x1 minus x0 ga teng, delta x2 x2 minus x1 ga teng, delta x3 x3 minus x2 ga teng. Ya'ni bu oraliqlarning uzunliklarini belgiladik. Demak, umuman olganda biz oraliqni n ta bo'lakka ajratamiz. Ya'ni bu bo'laklarni biz x i minus 1, x i deb belgilaymiz. Ushbu rasmda oraliq n ta bo'lakka bo'lingan. Qani x i minus 1, x i oraliqlarga bo'lingan. Mana birinchisi x0 a ga teng. Birinchi oraliq x0 x1, ikkinchi oraliq x1 x2 va hokazo. Qani x n minus 1, x n. X n nuqta b bilan ustma-ust tushadi. Bunda x i minus 1 x i oralig'ining uzunligi delta x i ga teng. Ya'ni delta x i teng x i minus 1 minus x i minus x i minus 1 ga teng. Xususan bu oraliqlarning uzunliklari teng bo'lishi mumkin. Bu holda delta x i mana bu tenglikdan topiladi. Ya'ni b minus a taqsim n. X i lar esa mana bu formula bilan topilishi mumkin. A qo'shuv i ko'paytiruv delta x i. Endi har bir kichik oraliqdan bittadan nuqta olamiz. Mana masalan, bu yerda x0 x1 oraliqdan t1 nuqta olindi. x1 x2 oraliqdan t2 nuqta olindi. x2 x3 oraliqdan t3 nuqta olindi. Mana misollar qizil rangda ko'rsatilgan. Va hokazo. xi minus 1 xi oraliqdan ti nuqta olindi. Va hokazo. xn minus 1 xn oraliqdan tn nuqta olindi. Va bu nuqtalar qizil rangda ko'rsatilgan. Bu nuqtalar ixtiyoriy ravishda olingan. Masalan, T1 bu kesmani o'rtasi bo'lishi ham mumkin yoki bo'lmasa A ga yaqinroq bo'lishi ham mumkin. Masalan, mana bunday ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana A ga yaqinroq endi. Yoki X1 ga yaqinroq bo'lishi mumkin. Masalan, T2 nuqta ham o'rtada bo'lishi mumkin yoki chaproqda. Xususan, masalan, T2 X1 bilan ustma-ust tushishi mumkin yoki X2 bilan ustma-ust tushishi ham mumkin. Demak, umuman olganda
TI nokta mana shu oraliqdan olingan ixtiyoriy nokta. Kesmani o'rtasi bo'lishi mumkin, chapga chap uchiga yaqinroq bo'lishi mumkin yoki XI minus 1 bilan ustma-ust tushishi mumkin. TI XI bilan ham ustma-ust tushishi mumkin va hokazo. Demak, bu oraliqdan ixtiyoriy biz nokta olyapmiz. Demak, har bir oraliqdan bittadan nuqtalarni oldik. Ularni T1, T2, T3 va hokazo TN'lar bilan belgiladik. Endi har bir XI-1, XI kesma ustidagi va funksiyaning grafigi bilan chegaralangan mana bu sohani biz taqriban hisoblaymiz. Buning uchun biz to'rt burchakning yuzidan foydalanamiz. Demak, yuqoridagi mana bu yashil sohaning yuzini topish uchun biz mana bu to'rt burchakning yuzidan foydalanamiz. Bu qaysi to'rt burchak? To'rt burchakning asosi XI-1 XI kesma bilan ustma-ust tushadi. Va balandligi esa funksiyaning mana bu tanlangan TI nuqtadagi qiymati. U holda mana bu to'rt burchakning yuzi FTI ko'paytiruv delta XI ga teng bo'ladi. Delta XI mana bu kesmaning uzunligi, XI-1 XI kesmaning uzunligi, FTI esa to'rt burchakning balandligi. Biz yuqoridagi mana bu yashil yuzani, ya'ni grafik ostidagi va XI-1 XI kesma ustidagi bu yuzani mana shu to'rt burchakning yuzi bilan almashtiramiz. Shu birinchi yuzi bu to'rt burchakning yuziga taqriban teng. Qolgan barcha oraliqlar uchun ham xuddi shu ishni qilib chiqamiz. Endi rasmda ko'rsatilgan egri chizili trapetsiyaning yuzini topish uchun biz to'rt burchaklarning yuzalari yig'indisidan foydalanamiz. Bu yuza taqriban ana shu to'rt burchaklarning yuzalari yig'indisiga teng. Mana bu yuzani biz to'rt burchaklarning yuzi bilan almashtiramiz. Bu yuza taqriban mana bu rasmda ko'rsatilgan to'rt burchaklar yuzalari yig'indisiga teng. Bu to'rt burchakning yuzalari yig'indisini SN bilan belgilaylik. Bu integral yig'indi deb yuritiladi. Mana bu yerda 1 ngacha barcha to'rt burchaklarning yuzalarini qo'shib chiqyapmiz. Endi delta bilan mana shu kichkina kesmalarning delta XI kesmalarining eng kattasini belgilaylik. Delta bilan belgilaylik. Endi mana shu eng katta kesma, ya'ni XI-1 XI kesmalarining eng kattasi 0 ga intilsin. Eng kattasini uzunligi 0 ga intilsin. Bu yerda delta XI XI-XI-1. U holda to'rt burchaklar soni cheksiz ko'p, cheksiz ortib boradi. Va natijada biz mana bu limitni topamiz. Limit delta 0 ga intilganda SN. Mana shu limit fx funksiyasining a dan b gacha integrali deb yuritiladi. Aniq integrali deb yuritiladi. Umuman olganda fx funksiya manfiy bo'lishi ham mumkin, musbat bo'lishi ham mumkin, 0 ga teng bo'lishi ham mumkin. Demak, mana bu shart bajarilmasligi mumkin. Agar fx manfiy bo'lmasa, ya'ni katta yoki teng 0 dan bo'lsa, u holda mana bu integral a dan b gacha fx dx mana shu egri chiziqli trapetsiyaning yuzini ifodalaydi. Mana misol ko'ramiz. Mana fx izrosida x ga teng bo'lsin. Bu yerda x 0.125 dan 4 gacha. Integral yig'indining qiymati mana bu yerda ko'rsatilgan. Taxminan 5.2 ga teng. Haqiqiy yuzi esa egri chiziqli trapetsiyaning yuzi 5.25 ga teng. Bu yerda biz 5 ta bo'lakka bo'ldik. Bu yerda teng bo'laklarga bo'ldik va 5 ta bo'lakka bo'ldik. Kelinglar endi n'ni orttiraylik. Masalan, n o'sib borsin. Mana n 6 ga teng bo'ldi, 7 ga teng bo'ldi, 8 ga va ortib boryapti. Mana integral yig'indining qiymati ham mana bu yerda mos ravishda o'zgarib boryapti. Mana 5.28 va hokazo. Agar n cheksizlikka intiladigan bo'lsa, bu to'rt burchaklarning yuzalari yig'indisi mana haqiqiy yuzaga intiladi. Haqiqiy yuzi 5.125 ga teng.
Mana endi 23 ga 24 ga teng bo'ldi, 25 ga teng bo'ldi. Mana ortib boryapti. Endi cheksizlikka intilganda integral yig'indi haqiqiy yuzaga intiladi. Mana endi 40 ga teng bo'ldi. Endi fx funksiya ab oralig'idagi ixtiyoriy uzluksiz funksiya bo'lsin. Ya'ni u manfiy bo'lmasin degan shartni olib tashlaymiz. U holda, ya'ni agar fx funksiya ab oralig'idagi uzluksiz funksiya bo'lsa, u holda mana bu limit integral yig'indining delta 0 ga intilgandagi limiti har doim mavjud va bu limit fx funksiyaning ab oralig'idagi aniq integrali deyiladi. Bu yerda e'tibor beraylik. Mana bu integral yig'indi mana a b oralig'ini xi minus 1 xi kesmalarga bo'laklarga bo'linishiga bog'liq va bundan tashqari ti nuqtalarini tanlanishiga bog'liq. Lekin har qanday tanlanganda ham a b oralig'i har qanday oralig'larga ajratilganda ham ti sonlar bu oralig'idan ixtiyoriy tanlanganda ham mana bu limit mavjud va bu limit fx funksiyaning a b oralig'idagi aniq integrali deyiladi. Endi quyidagi misolni ko'raylik. Mana misol. Bu yerda fx funksiya mana bunday aniqlangan. Quyidagi sha funksiya bu funksiya 0.25 va 4 oralig'ida aniqlangan. Bu funksiyani ko'rishimiz mumkin. Mana manfiy bo'lishi ham mumkin. Manfiy, mana bu oralig'ida manfiy, bu oralig'ida musbat, mana bu yerda yana manfiy, mana bu oralig'ida yana musbat. Demak, manfiy qiymatlar ham qabul qilyapti, musbat qiymatlar ham qabul qilyapti. Hozir mana bu holatda n 5 ga teng, ya'ni berilgan kesma 5 ta oraliqqa bo'lingan. Integral yig'indi 0.-0.174 ga teng. Haqiqiy integral 0.117 ga teng. Endi n qiymatini orttiraylik. Integral yig'indining qiymati o'zgarib boryapti. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin integral yig'indining qiymatini. Va integralning qiymati 0.117 ga teng. Mana n ning qiymati 81, 82 mana ortib boryapti. Va n cheksizlikka intilganda integral yig'indining qiymati mana bu integralga yaqinlashib boradi. Mana n 300 ga teng, 300 dan ortib ketdi. Mana yuzalarni ko'rishimiz mumkin mana bu yerda. Bu to'rt burchaklar, to'rt burchaklar juda ham kichkinalashib ketdi bu yerda. Mana n'ning qiymati 450 dan ham yuqori. Demak, n cheksizlikka intilganda integral yig'indining limiti mana haqiqiy integralga intiladi. Ya'ni n yana qaytadan boshlanadi.